Карлос Фуэнтес. Магик реализм оқимининг йирик вакили. Латин Америка адабиётини дунё миқёсига олиб чиқишда беқиёс хизмат қилган. Ўтган асрнинг 50-йилларида жаҳон адабиётига янги толқин бўлиб кириб келган авлодга мансуб ёзувчи. У Мексикада туғилмади. Болалиги ҳам юртма-юрт кезиш билан ўтди. Умрининг асосий қисми она юртидан узоқда кечди. Бироқ унинг ёзганлари она юрти ҳақида. Мексиканинг ботиний олами, рухияти, кечмиши, қиёфаси, тарихи, тақдири ва одамлари ҳақида эди. Асарлари дунё аҳли учун Мексиканы қайтадан кашф қилиб берди. Шунинг учун ҳам унинг номи ҳамеша Лотин Америкасининг дарғалари бўлган Габриэл Маркес, Хулио Картасар, Варгас Льоса, Карпентер номлари билан бир қаторда саналади ва эътироф этилади. 20-аср адабиётини янги босқичга кўтарган, янги ифода усуллари билан бойитган Магик реализм оқимининг ёрқин вакили Карлос Фуэнтес 1928-йилда Мексиканинг Панамадаги элчиси оиласида дунёга келди. Дипломат отаси туфайли унинг болалиги ва ўсмирлиги ўзга юртларда. Бразилия, Уругвай, Чили, АКШ, Парагвай, Аргентина ва Европада ўтди. Кейинчалик машҳур адиб бўлиб етишганда ундан Дипломатнинг ўғли бўлишнинг ўзига хос жиҳатлари борми деб сўрашганда, ҳа, бор. У ҳар қандай вақт жамоадонини йиғиштиришга тайёр туриш керак, деб жавоб қилганди. Айнан бошқа юртларда яшагани учун ҳам у Мексика афсоналарини, халқ оғзаки ижодини чуқурроқ ўрганди. Ҳамеша она халқининг фольклори ва қадриятларига эҳтиром ила қарагани, айнан четдан туриб назар солгани она юртини ҳамеша соғинб яшагани учун ҳам 20-аср Мексикасининг асотирларини яратди. Унинг ижоди мифик тафаккур билан чамбарчас боғлиқ. Умуман, магик реализм бу мифик тафаккур чегараларида ёза олиш қобилиятидир. Мамлакатма-мамлакат кўчиб юришлар ёш Карлосни адабиёт билан ошно қилди. У она юрти, она тили билан фақат адабиёт орқали боғланиб турарди. Бундан ташқари, бир жойда узоқ яшамагани учун унинг доимий дўстлари йўқ эди. 1-2 йил яшашгач, ҳали дўст орттиришга улгурмасдан бошқа давлатга хизматга юборилди. Бу эса ёш Карлоснинг китоб билан дўст тутунишига сабаб бўлди. У кўп вақтини мутолаа билан ўтказар, ўйиндан, тенгдошлари ва дўстларидан олиш керак бўлган завқни китобдан оларди. Айнан yolg'izligi tufayli u bolaligidanoq o'zi bilan o'zi o'ynar, o'ziga o'zi ermak topar, o'ziga o'zi do'st va hamdard edi. 7 yoshida u o'zi uchun gazeta chiqara boshladi. Bu gazeta bor yo'g'i bir nusxa edi. Gazetaning bosh muharriri ham, muxbiri ham, rassomi ham, bezakchisi ham o'zi edi. U bu gazetani yangiliklar bilan to'ldirar. Ko'rgan kinolari, o'qigan kitoblari haqida aqli yetganicha sharhlar yozar, taassurotlarini bayon qilar, suratlar chizardi va har oyda bu gazeta qiyofasi ham, yangiliklar ham almashib turardi. Faqat ta'til oylaridagina u Meksikaga, buvisining yoniga qaytardi. Buvisi qadim asotirlarning bilimdoni edi. Lotin Amerikasida bu paytga kelib mahalliy hindu va bu yerlarni bosib olgan ispan madaniyati qorishig'idagi yangi madaniyat va an'analar shakllanib bo'lgandi. Yosh Karlos hindu va ispan asotirlari ta'sirida ulg'aydi. Keyinchalik bu asotirlar uning asarlarining markaziy qahramonlariga aylandi. Buvisi aytib bergan 1910-1916 yilgi xalq harakatiga doir voqealar Мексика hayotini yangi davrdan turib tahlil qilish imkonini berdi. Adolat va tenglik istab chiqqan harakat rahbarlari hukumat tepasiga kelgach shafqatsiz mustabidlarga aylangani, an'analardan uzilgan, turli madaniyat va qadriyatlar qorishig'ida insoniy qiyofasini yo'qotgan,
o'z yo'lini, o'zligini topolmagan, aksincha insonga xos barcha fazilatlarni boy bergan avlod uning asarlarining bosh mavzusi bo'ldi. Yosh Karlosning yozuvchilik iste'dodiga ota-onasi shubha qilmasdi. Zero u bolaligidan o'z qobiliyatini namoyish qilib kelar, kollej jurnallarida hikoyalari bosilib turardi. Shunday bo'lsa-da, Karlosning xohishiga zid ravishda otasi o'g'lidan huquqshunoslik sohasini tanlashni talab qildi. Karlos bu talabdan ranjidi, lekin otasining xohishiga qarshilik qila olmadi. U huquqshunoslik bilimlarini Jeneva universitetida oldi va xalqaro miqyosdagi diplomga ega bo'ldi. Keyinchalik u romanlarining qahramonlari bo'ladigan Latin Amerikasi diktatorlari faoliyatini tahlil qilib, ular yaratgan tuzumning mohiyatini o'rganar ekan, otasidan ko'p marta minnatdor bo'ldi. Bu tahlillarda unga huquqshunoslik bilimi qo'l keldi. Aynan shu bilim tufayli Carlos Fuentesning romanlari o'zining hujjatliligi bilan boshqa adiblar asarlaridan keskin ajralib turadi. Xususan Asturiasning Senior Prezident asari asosini badiiy to'qima tashkil qiladi. Marques va boshqa adiblarning asarlarida ham badiiy to'qima muhim o'rin tutadi. Carlos Fuentes asarlarida esa voqea holatlarda, qahramonlarning martabasi bilan bog'liq sahnalarda, dialoglarda, tabiiy konfliktlarda hujjatlilik va aniqlik bo'rtib turadi. Uning qahramonlari faoliyati, ular yashayotgan tuzum tahlilida huquqshunos odamning nigohi bilinadi. Bu esa asar voqeligini yanada ishonchli qiladi. Aynan shu jihatlarga tayangan holda Carlos Fuentes adabiyotshunos Kuteshikov ta'biri bilan aytganda, Latin Amerika adabiyotida real voqelik inikosi bo'lib sahnaga chiqdi, deydi. Carlos Fuentes oilaviy an'anani davom ettirib, diplomatiya sohasiga ishga kirdi. U endi ham ko'ngil, ham siyosat odami edi. O'zini bir tomondan shaxs sifatida e'tirof ettirish, ikkinchi tomondan bolaligidan intilib kelgan iste'dodini namoyish qilish uchun har ikki qanotini silkitishga majbur edi. Carlos Fuentes Meksikaning diplomatik vakili sifatida ko'plab mamlakatlarda bo'ldi. Xalqaro anjumanlarda ishtirok etdi. BMTda vatani sharafini himoya qildi. Tashqi ishlar vazirligida ishladi. Turli mansab va martabalar egasi bo'ldi. Shu vazifa ortidan obro'-e'tibor oldi. Ammo yozuvchilik uning asosiy mashg'uloti, asosiy ishi, asosiy zavq manbai bo'lib qolaverdi. Eng tig'iz paytlarda ham yozishga vaqt va imkon topdi. Siyosat jarohatlagan, siyosat bezdirgan, siyosat dag'allashtirgan ko'nglini adabiyot bilan davoladi. Insonga, hayotga bo'lgan zavqini, mehrini, muhabbati va ishonchini saqlab qoladi. Hayotning mohiyatini, inson degan jumboqqa javobni adabiyotdan izladi. Yozganlari diplomatning shunchaki bo'sh paytdagi ermagi emasdi. Balki dunyo adabiyotiga yangi an'analar, yangi uslublar va yangi ko'tarishlar olib kirayotgan yangi to'lqin deb e'tirof etilgan asarlar edi. Carlos Fuentes. ...1954-yilda 26 yoshida Carlos Fuentes o'zining Niqobli kunlar nomli birinchi hikoyalar to'plamini e'lon qildi. Niqobli kunlar nomi ham qadimgi hindu taqvimidan olingan bo'lib, Azteklar yilning ma'lum kunlari yuzlariga niqob kiyib, shu yo'l bilan yovuz ruhlardan o'zlarini himoya qilib yurishgan. Yosh adibni bu marosimning ramziy tomoni qiziqtirgan. Hikoyalari ham ana shu ramziy timsoliy fantastika va mistika qorshig'idagi yangi hikoyalar edi. To'g'ri, bu hikoyalarda real voqelik va real tasvirlar, natural ifodalar, ortiqcha tafsilotlar ko'p. Ammo shu birinchi to'plamda yo'q. Magik realizmga xos metamorfoza va fantastik shartlilik yaqqol ko'zga tashlanadi. Bu esa
o'z uslubiga ega yangi bir adib yetishib chiqayotganidan darak beradi. O'sha payti e'tibor berilmagan, ammo 70-yillarga kelib, 20-asrning o'ziga xos hikoyalaridan biri sifatida butun dunyoda tahlil qilingan Chuck Maul novellasi ham shu to'plamga kirgan edi. Chuck Maul bu adibning adabiyotga olib kirayotgan ifoda usulinigina emas, adabiy konsepsiyasini ham o'zida mujassam etgani bilan ahamiyatlidir. Chuck Maul Azteklarning qadimgi yomg'ir xudosi. Hikoya qahramoni Filiberto ana shu ma'budaga, uning haykaliga qiziqib qoladi. Uning qiziqishi hayotiy zaruratlaridan ham ustun keladi. Oxir oqibat bu qiziqish ma'budaning eng qadimiy haykaliga egalik qilish bilan yakun topadi. Ammo shu paytdan e'tiboran uning hayoti fojiaviy tus oladi. Haykalga bo'lgan haddan ortiq mehri va qiziqishi haykalni tiriltiradi. Endi Filiberto yomg'ir xudosi bilan bir tom ostida yashashga va uning barcha aytganlarini so'zsiz bajarishga majbur edi. Endi u erkin odam emas, shu ma'budaning quli edi. Hikoya Filibertoning o'limi bilan yakun topadi. Ma'lum bo'lishicha, o'ziga bo'ysunishni istamagani uchun Chuck Maul uni suvga cho'ktirib halok qilgan ekan. Hikoya bir qarashda mistikaga o'xshaydi. Ammo o'tgan asrning 50-yillaridagi Meksika ijtimoiy ongi va ziyolilarning milliy mafkura yaratish yo'lidagi harakatlaridan boxabar bo'lsangiz, hikoyada real ijtimoiy ramz yashiringanini anglaysiz. 50-yillarga kelib Meksikalik ziyolilar va faylasuflar millatni xalos qiladigan yo'lni o'tmishdan, qadimgi hindular qarashlaridan izlashga tushdi. Va bu yo'lni yagona to'g'ri yo'l sifatida taqdim qiluvchilar ko'pchilikni tashkil qilardi. Ularning fikricha faqat shunday yo'lgina Meksikani dunyoning vayrona qiluvchi ta'siridan saqlab qoladi. Faqat o'tmishgina millatni zamonaviy balolardan, chetning ma'naviy xurujlaridan asraydi. Aynan shunday qarashlarga hikoyada achchiq istehzo seziladi. O'tmishni haddan ziyod ideallashtirgan va o'tmishni kundalik yashash tarziga aylantirgan hikoya qahramoni o'limga mahkum etiladi. Badiiy asar orqali bo'lsa-da, shu xil hikoyalari bilan Fuentes Meksika ziyolilarining o'sha davrdagi bahs munozarasiga o'z munosabatini bildirib turdi. Aynan o'tmishni o'ta ideallashtirishning fojiasi uning Aura qissasida yanada yaqqol ko'zga tashlanadi. Endi bu gal qahramon yaqin o'tmish mafkurasi ta'siriga tushib qoladi. Qissa qahramoni tarixchi Filippe Montero dunyodan o'tib ketgan generalning sharti ketib parti qolgan bevasidan yozishmalarni tartibga solib berish buyurtmasini oladi. Yozishmalarni tartibga solish jarayonida unga Aura ismli qiz hamrohlik qiladi. Montero yozishmalar orqali bir paytlar millat qahramoni darajasiga ko'tarilgan generalning hayotiga kirgani sayin o'zining meni g'oyib bo'la boshlaydi. Oxir oqibat yozishmalar, kundaliklar ta'sirida qahramon o'zining menidan voz kechib, o'zi o'rganayotgan generalning meniga singib ketadi. Uning o'zi endi generalga aylanadi. Ya'ni uning meni bilan yashay boshlaydi. Generalning ko'zi bilan dunyoni ko'radi, mushohada va munosabat qiladi. Hatto sevgisi ham generalga xos bo'ladi. Qissa so'ngida qahramon sevib qolgan Aura esa o'lib ketgan generalning bevasi bo'lib chiqadi. Demak, Filippe o'zligini butunlay boy beradi. U boshqaning hayoti, boshqaning ko'ngli bilan yashay boshlaydi. Uning umri bo'sh idishdan farqi qolmaydi. Bu idish ichiga general va uning dunyoqarashi, mafkurasi kirib oldi. Endi uning hayoti ishsizlikka mahkum. General asarda asr boshida inqilob qilgan, keyin hukumat tepasiga kelib, davru davron surgan dohiylarga mansub qahramon. Carlos Fuentes bu kabi asarlarida Meksikaning keyingi 100 yillik ma'naviy tarixini bitib berdi. Aytish mumkinki, adib dastlabki asarlaridanoq 20-asrning 50-yillaridagi Meksika siyosatida qahramon sifatida ulug'langan, talqin qilinganlarga,
tor, biqiq, bir tomonlama targ'ibotlarga, milliy mahdudlikka qarshi qalam bilan jiddiy kurash boshlaydi. Bu qahramonlar davri tugaganini, endi bu qahramonlarning dunyo qarashlari ham, o'zlari ham, shaxs sifatidagi baholari ham taraqqiyotga to'siq bo'lib qolayotganini, bundan buyon yangi qahramonlar davri boshlanganini asarlari orqali isbotlashga kirishdi. 1958-yilda chop etilgan Musaffo o'lka romani Carlos Fuentesni adib sifatida butun Latin Amerikasiga tanitdi. Romanda bir paytlar buvisi aytib bergan 1910-1920-yillardagi xalq harakati va aynan shu harakat tufayli Meksika qaysi yo'lni tanlagani, bu harakatning ijtimoiy ongga ta'siri keng muhokama qilingandi. Bu asar bugungi kunda 20-asr Meksika adabiyotining mumtoz namunasi bo'lib qoldi. Roman muvaffaqiyati Carlos Fuentesning qat'iy qarorga kelishiga sabab bo'ldi. U diplomatik vazifalardan voz kechdi va o'zini butunlay adabiyotga bag'ishladi. U Latin Amerika adabiyotini o'zining romanlari bilan boyitdi. Bu romanlar orqali u 20-asr dunyo san'atining badiiy eksperimentlarini dadillik bilan Latin Amerika adabiyotiga olib kirdi. Bu adabiyotni yangi an'analar bilan boyitdi. Carlos Fuentes. Carlos Fuentesning Artemio Cruzning o'limi asari nafaqat Latin Amerika adabiyotining, balki dunyo adabiyotining yutuqlaridan biri sifatida talqin etiladi. Asarda yana o'sha mavzu, Meksikaning yangi tarixini boshlab bergan inqilobiy harakatlar va undan keyingi davr qalamga olinadi. Roman qahramoni Artemio Cruz o'sha inqilobning qahramonlaridan, yo'lboshchilaridan biri. Roman qariya Artemio Cruzning o'limiga sanoqli soatlar qolgan paytdan boshlanadi. Asarda 3 ta roviy ishtirok etadi. Birinchi roviy o'lim to'shagida yotgan, tanasi allaqachon ishlamay qo'ygan, ammo so'nggi soatlarda ham hali jonsizlanmagan, betinim ishlab turgan miya, aqlning nigohi va uning nuqtai nazar bilan hikoya qilinadi. Barcha narsaga shu aql nomidan baho beriladi. Eslanadi, munosabat qilinadi. Keyingi roviy bu vijdon, ya'ni qalb. Vijdon umrini yashab bo'lgan qahramonni so'roq, sud qilishga kirishadi. Unga eng oliy hukm, vijdon hukmini belgilaydi. Vijdon ko'zi bilan Cruzning butun umri tahlil qilinadi. Ma'naviy jazo, ajr belgilanadi. Uchinchisi bu xotira. Uchinchi roviy qahramonning xotiralarini xronologik tarzda bayon qilib boradi. Xotira bu ko'zku. Aql va qalb undan o'ziga kerakli narsalarni olishi uchun uning roviyligi ham kerak. Xotira, vijdon va qalbda Artemio Cruzning butun hayoti, kechinmalari, ong osti hissiyotlari kaftday namoyon bo'ladi. Uchta roviy 3 egalik olmoshida. Men, sen, u olmoshlari orqali asarning o'ziga xos qurilmasini paydo qiladi. Umr yo'li 3 nuqtai nazardan tahlil qilinadi. Bu esa adibni roviylik bilan bog'liq muammolardan xalos qiladi. Qahramon dunyosini tadqiq qilishda keng imkoniyatlar yaratadi. Dunyo adabiyoti ifoda usulining, roviylikning bu xil shakliga bunday yirik hajmda hali guvoh bo'lmagan edi. Gap faqat shakl haqida emas. Bu 3 roviy o'rtasida kurash, konflikt, botiniy muhoraba asarning favqulodda o'qishli, qiziqarli, hayajonli va ehtirosli chiqishiga sabab bo'lgan. Asar davomida har bir roviy batrakdan chiqib, inqilob tufayli mamlakatning eng yirik millioneriga, yangi davrning yangi qahramoniga aylangan Artemio Cruzning umrida o'z o'rnini talashadi. 3 ta roviy millat qahramoni darajasida sharaflangan Artemio Cruzni ayovsiz fosh qiladi. Uning hech kimga aytmagan, aytolmagan eng xufiya kechinmalarigacha ochib tashlaydi.
Gap shundaki, inqilob qahramoni bo'lgan Artemio bir paytlar o'zining maslakdoshlarini sotib, ularning o'limi evaziga hayotini saqlab qolgan ekan. Oxir oqibat butun millat havas qilgan, mamlakat sharaflagan millioner, vatan qahramoni va faxri bo'lgan Artemio Cruz eng tuban inson, jallod, sotqin, xoin, vijdonsiz va maslaksiz kimsa bo'lib chiqadi. Uning yashagan umrida insoniy idealning o'zi yo'q. U umr bo'yi ideallar bilan emas, hayvonot olami kabi yashab qolish uchun, nima qilib bo'lsa ham o'z ulushiga ega bo'lish uchun kurashib kelgan. Qolgan barcha narsaning uning hayotida zarracha o'rni yo'q. U o'z davrining ma'budi va tayanchi edi. U butun boshli tarixning, g'oyalar va mafkuralarning timsoli sifatida gavdalanadi. Uning tubanligi aslida ana shu g'oyalarning mohiyatida yotgan tubanlik. Yangi davrda Artemio Cruz o'lyapti. Uning qiyofasi va tanasi bilan birga o'tgan davrning qalbi va aqli, qarashlari ham o'lyapti. Bu Lotin Amerikasining yangi tarixini yaratganlarga, millat va xalq nomidan gapirayotganlarga Carlos Fuentes tomonidan bildirilgan jiddiy ayblov edi. Bu asar garchi badiiy asar bo'lsa-da, mustabidlikka, tubanlikka, hokimiyat parastlikka mukkasidan ketganlarning badiiy hujjatli qiyofasi, taqdiri, tarixi. Bu asar ko'lami, poetikasi, yozilish mahorati bilan Markesning Buzurgning zavoli, Roa Bastosning Men oliy hukmdorman, Asturiasning Senyor prezident asarlari bilan bir qatorda turadi va e'tirof etiladi. Shu va boshqa asarlari uchun Carlos Fuentes bir qancha xalqaro adabiy mukofotlarga sazovor bo'ldi. U dunyoning bir qancha yirik mamlakatlarida diplomatik vazifalarni bajardi. AQSh, London, Parij universitetlarida adabiyotdan ma'ruzalar o'qidi. Carlos Fuentes 2012 yilda 83 yoshida vafot etdi.